Amirova egalladi. Bu kishini taqdirlaydi. Markaziy harbiy okrugi qo'mondoni o'rinbosari polkovnik Qahramon Ochilov. Demak, qiz bolalar o'rtasida o'tkazilgan marafonimizni faxrli birinchi o'rinli qiz bolalar o'rtasida Samarqand Davlat Universiteti Jismoniy Madaniyat Fakulteti talabasi Sevara Choriyeva egalladi. Hammani olqishlaymiz va bu kishini tabriklaydi, taqdirlaydi Samarqand viloyat hokimining o'rinbosari Botir O'tkurovich Nurullayev. Judayam katta taassurot qoldim. Bu yoshlarni birlashtirib, festival doirasida katta keng ishlar amalga oshirildi.